Bir kunlik edilar, 7 minutlik jara. Dala baquvchi jura. Yo'q. Ajoyib. Ko'rman. Bek! Ay, jaska. Sizdan uni chiqib qo'lingizdan. Ha. Ha. Yaxshi, ajab. O'ta, yo orqaga so'ranglar. Og'ash bor, og'ash bor orqaga. Qo'lim bilan qaytaraman dedim, yetmadi qo'lim. Ha. Oybek aka bo'l. Va! Jamoa. Nima siz o'ynayapsiz? Biza bu yerda hech kim narsa yo'q. Ne bitta dalbiyovskiy sigar topdik. Siz olgansiz. Trading. Kimdir olib keluvdi-da. Men olib keldim. 04 ekan u. Ha. Cho'ta mana qalal beryapti-da. Navesdan o'zi. Kesib tashlanglar. Hozir olib kelaman sizga. Mana kasada ham bor. Temir kasada. Bolgarka. Hamma turdi. Yo'q. Zo'r. Og'ash ber. Voy, jigarim. Yo. Va. Aka. Jaraga. Aka bilan. Bo'ldi. Bilardim deng. Juda katta ta'sir qilyapti aka. Voy. Pardayev kirib ket, tezki. Ajoyib. Kirib ket deysan. Kirib ket. Video zapisga qo'yishdimi? Yo'q. Oybek pozitsiya qil. Pardayev so'ra. Nima deb o'ylaysizlar? Men ko'rmadim. Var shuncha. Tashqarida. Endi pizzes. Muhammadni ham qo'shinglar bu komanda. Ishoninglar. Muhammadni qo'shasizlar aka. Bu sostavda o'ynamay yutolmaysizlar. O'ynab ham yutolmaysizlar. Futbolga eding. Foydasiz, bir tenglashgan foydasiz baribir. Foydasi yo'q. Hozir sharh qilib beray mana intervyu. Davay ketdi. Assalomu alaykum. Hozir Bilab, apteskamizni o'tay mana yoqqa. Urmaydi bunaqasi. O'yindan oldin bo'ladi-da. Xo'p, sharhlang qani shu vaziyatda jarimani. Masalan, Asliddinbek amalga oshiradilar qani. Siz ham Murod Rizayevga o'xshayapsiz. Xo'p, to'p qarshisida. Darvozabon Ma'mur aka jonli devorni ajoyib tarzda o'rnatgani hisobiga. Endi foydasi. Lekin plyus tomonni o'tish kerak-da, Ibek. O'z burchak zarbasi amalga oshiriladi. Asadbek to'pni Muhammadjonga, Muhammadjon Afsonaga, Afsona. O, tovon bilan ajoyib! Afsona. Muhammadjon maksimal harakat qildi o'z jamoasi uchun. %100 ichkari bo'ldi. Ma'mur aka chiqib boryapti nagli. Последний ananga. Qor tushdi bir nimalika maza qildim aka. Asad ular agar bizadan da o'ttiribman bu aka. Yo, formasi bilan ikki xil qolgancha chalg'ib ketdi. Asad bizadan da o'yla. Серьезно aytaman. Arqachasiga to'xtatdi-ku, men himoya защитник deb o'ylayapman-da. Ya aytaman aka, 100% penalti. Biza parda nima yoqqa yuribdi? Jarami yana? Jara asosida. Endi bizaga o'yini chiqmadi. Men o'ynashim kerak edi. Bulardan ham Eldor voqea turishi kerak edi, Ma'mur akacha o'ynashi kerak. Bundan keyin kimdir kirmoqchi bo'lsa, artarlar o'ynaydi. Yo, o'sha aytaman, Hasan aka, misol uchun bular o'ynagan mallarda. Bizlarda ham sherik, ularda ham sherik, sizlarda ham sheriklar aytadi. Shunday. Bitta zaxira ham bor нахуй. O'shani aytyapman-da, hozir Fedya kirishi kerak edi, наоборот, anani o'rniga. Sarvar akadan ketdi. Sarvardan ketdiki. Sarvar akadan ketdi lekin o'sha aka. Biza anavi, biza haqqoniy bor biza. O billa. Anavi qilmaymiz, allamaymiz biza. Ya 100% ichkari bular to'g'ri. Hamma ko'rib turibdi-ki. Bu karra To'g'ri, bartar oxirgi zashni yopib ketibdi-ki. Baya qarang. Bular Negrero ishiga aralashdi bular, короче. Nasl haligi bartar bekor qilamiz. Arsenalga qo'shadi, Arsenalga qo'shsin. O'zing xalqiga shuni. O'ynamagin. O'yna, o'yna, o'yna. Qadrli ixlosmandlar, sal chakkaroqda. Ixlosmandlar. Aka. Yo'q qo'yapsiz. Jaska joningni deymi, og'a, zashda o'yna. Ha, qara, Jaska Zashda o'yna. outlay chiqaryor. Sen kelasan, o'tir o'yna. Ugillagan aftiga. O'qib qoldilar, charchab qoldi, borib kelyapman. O'ziga qarshi o'ynaymiz. Yo'q, man shuni aytibdi bu. Ugilladi deb ishlab ber. Charchab qoldim, bir o'zim odam boqib borib kelyapman. Jaska ko'zla. Biladi, to'g'ri bo'lmas. Ya, bir Kusbir yaxshi o'ynabdi bular ya. Ha? Assa aka to'liq yopdi o'rningizni, zaxira qoldingiz. Ya. Угловой emasmi? Угловой, да. Yo'q, men komanda qilmadim-ku. O'lgan bu. Yo'qotinglar uni. Vo, ana. Ya. Afsona. Vo. To'g'ri, to'g'ri. Ana bachcha etigida. To'g'rida, to'g'ri olibdi. Nima qilasan aralashib? Aralashma, to'g'ri olibdi. Jasurdan chiqqan. Yo'lla gol chiqinglar. Yo'q, to'g'ri olib. To'g'ri olibdi. Yo'q e. Yo, серьезно? Mana qizilga tegib qoldi-ku. Hamma to'xtab qoldi. Qiz Ular o'yinchilar to'xtab qoldi. qizilga tegdi-ku. Qizilga tegan. O'yna, nima muammo emas-ki. Sizlar shans yaratib beraman, bilach. Aka. Voy bila. Sizlar shans Yukashik to'p bilan. Sizlar shans yaratib bersan. Qochinglar. 8:40. Hech bir Vartan bilan gol urolmayaptilar. 8:40. Sen o'ynab yana tushib turaman. Ya, man sizlarga shans yaratib berdim-ku. Foydalanmaysizlarmi? Vartanmi? Aka. Penaltilar bekor qilaveraman xohlasanglar. 14:40. Asadbek, nima emas-ku? Nima qilib beray? Qo'lim bilan olib kirib bermayman-ku endi. Aya, hurmat uchun ishtirok ekan. Yo'q, yo'q. Nima bo'ldi o'sha? Udalab tayyorlabdi-da. Oybek aka. Siz qachon ketamiz? Yo'q, kichkinaga aytyapman. Ertanda men olib ketmaysan, men diplomim bor svarchilikka. Ha. Yo'q, o'qib chiqdim men. Pul qilmagan ishni katta pul hal qilaman, baxtli ayting. Ayting. Yo. Ha? Nimani? Diplom nima? Ko'ykada? Yo'q, aytyapmanki, katta pul hal qiladi-da. Sertifikat olib. Kim ketdi bu yoqqa? Baxt nima? Razratmi? Bular 3-razrat beraman deydi. Ha? 3-razrat bilan kam oylik olaman-ki. Bartagasi. Toshkentga qilib ber ekan-ka. Shuni Manmi? Men 500 razrat Buxorodan olib kelaman, ko'rasan. Qarab turga. Aytyapman-ki, ha. Biza ishxona umuman ishlashing shart emas. Biza ishxona yurib yesang bo'ldi. O ana. Ikkita udarin $5000 sotaman. Bo'ldi. Golmi? Уже varli ham aka ukalar. Bu. Kim kelyapti? Уже varli ham hal qilolmaydi. Bo. Sotaman. Manishkan hech? Askrasmi? Ha, bo'l. Manishkan be egasi. 12 dan ketdi. Fidya? Ha, o'ynaysizmi? Ha? O'ynamang. Bek aka Muhammadga pas beryapti. 3 kishi har tomonga bir o'zi turibdi Muhammad. O'yinchiga o'ynayapmiz. Do'ppi bilan o'ynaydi. Oyog'ini tiqaydi. To'p yerga sakrayapti, ana shunday qilgandim. Voy bilan. Chirib ola qolay, shuni ko'rinmayapti. U yerda yig'laydi keyin. Ya! Kut qilig'i sergam ish bilmadi. Bitta Ivan qilig'iz bor, shuni ham shaqqa ishlatyapmiz. What is this? Og'ash qani bizni? Og'ash qanisan? Cho'ta. Harakat ham qilma. Yaxshi. Pas bilan, pas bilan. Pas beringlar endi, ya. Kim bir-birini chopdi bu kamandadan hozir? Bu ham kim chopdi? Bir xudo asradi. Dalermi? Daler ko'zingiz qonga to'ldimi, jo'ra? Yo'q, bir xudo asradi. Yuragim tushib ketdi. Oyog'im bosolmayman boshimga. Yo. 2,5 minut o'ynabsizlar. 2,5 minut. 2? Yarim. 2,5. Ha, serios? 12 ga kiruvdinglar mana. 14:43. Mana cho'l kimda? Cho'p. Man. Mana o'sha. Mana men o'ylashimcha ishtaga tegmasligi kerak edi. Jurash kut qilib shaqqa ishlayman. Nima qilay? Kerak. Bu yig'ilmasam ham bor edim, uspit qilar edim. Bular ham o'raning. E, bizda ham borku, to'rtta moment. Sipan ketdim. To'rttadan uraman. Aka, kallamga cho'chilmayapti, bilaman. Sariq. Yomon kech kelyapti. Ovqatni. Ya. Bum. Wow. Ataka, давай. Wow. Jinni bola ekan u bu ichida endi. Sal qoldi. Billah Valverde. Vaqt uxlab qoluvdi-da. Tushunmay qoldi u. Ya, mana. La. Oo, billah. Qochib turay, o'yin qahramoni. O'yin qahramoni bo'lasan. Axuyet. Oybek aka, молодец. Ikkita blok, og'ochdan pushkalar. Kim bor? Kuchlangan. Men kamandan boshqa endi. 16. 23. Og'och totdi, tez tot. Ya, ya, ya. Ya zo'r lekin. Nima bo'lyapti? Oybek, o'shaga boring. Qani. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Pardaga sal chiq, sal chiq. Bu yoqqa yer dali. Pizdez. Billah, nima qilyapsizlar, ey? Ey, bitta kiryapti, Fazli aka. Orqada. Qani kirib ketyapti? Oybek orqada. Fazli aka. Haydi, bo'ldi endi, bo'ldi. Mushorlama. Wow! Kim? Asl aka. Marhamat. Oybek aka, bo'ldi, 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 bo'ldi. Hali o'yin davom bor. Voy, bila! Voy, skey! Voy, men sizlarni. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Oybek, Oybek, orqada Oybek aka, bo'ldi. Sizga kerak emas. Hali oxirgi momentga tez qolmasdan. Bo'ldi, bo'ldi, yopishmang, yopishmang. Yopishmang. Voy, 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 voy. Bir qadam oldiga harakat qiladi. Chiqinglar, hamma dastga qo'ydi. Bo'ldi, bo'ldi, kontrol, yopishmang. Bo'ldi, bo'ldi. Geologik kontrol qiladi. Bo'ldi, bo'ldi, chiqmaymiz. Qolamiz, qolamiz o'sha bilan. Tashlamaydi, yaxshi. Bo'la, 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 bo'la. Tashlanmang, faqat tashlanmang. Bo'ldi, bo'ldi, og'och. Ya, pizdez. Abdumo'min taniymi? Dalda, Abdika. Bir xil o'ynaganda yana. Mana pirchoskalar ham bir xil ko'ra. Yo'q, Daler stilistki. Bilmasam. Abdu deyapti, o'ynab ber faqat Daler bilan Asli, jiyan, Sartaroshmas-ku. Ha? Daniel sartaroshmi, stilistmi? Stilist. Stilist? Alo, muzikant-ku, muzikant. Muzikant. Eshitdim. Voy, voy, yopaydi, yopaydi. Odam bor edi. Haqiqatdan ham ancha yosham Fazlik bizalar. Kim aytibdi? Asl. Asl nechinchi? Asl nechinchi? 97. 97? 2000. Akasi 99 aslida. Yaxshi. 2003 asl. Yo'q, e. 2000, 2000. Kim? Asl akami? Yo'q, 2000. 99. 2000, ha. Akasi ham 99da. Bir yilga tug'ilgan. Akasi bo'lsa, biz maktabga ishlay joni bitgan. Voy billah! Voy billah! Voy billah! Voy Oybek aka! Oybek aka tashlanmang, tashlanmang, bo'ldi, tashlanmang. Bu esa Muhammad almashi. Bo'ldi, o'sha Siz noto'g'ri. Ha. Zona kontrol. Hozir ishlaring kerak ekanda, varta. Bo'ldi, tashlamang, zona kontrol. Yo'q. Qo'shila oldingda. Yo'q, men oldimda. Yaxshi! Yo, boshiga aytuvdim men, bitta varta beramiz deb. Nonsobli bo'ladi aka. 23 u 20 ga chiqadi ular. Ha, bo. Han. Han. Nima top kim to'xtatgan bo'ldi? Kim topdi bilan? Yo'q, yo'q. Topdim deb o'ylayman bilan. Qanot to'xtatgan. Sizlar mana shu adabiyotda To'xtatgan bo'ldi. Ha, bular yo'q. Bular yoshi to'xtatdi. Bitta to'xtaydi. Kimdir kiramidi? Yavash o'rtaga o'yna, jigar. Bo'ldi, bitta, bir kishi. Sura. Ketdi. Yo'q, yuradi. Bitta bir Mana Oybek aka, mana kirib ketyapti. Oybek kirdi. Yo'q. Legenda otash, O'tash aka hech kim to'pini qaytarmasa ham Muhammedga qaytaradi bugun. Otash. Vartarisga perchatka beramizmi? Ha? Oltin to'p nima beramiz? Perchatka beramiz, oltin to'p. Bo'ldi, bir kishi, bir kishi. Bir kishi. Minuta. O'zi yugurib tur agar qiya. Kim biza Oxirgi hujum. Yo, minuta. Hadi so'rang. Bitta hujummi? Yo, bo hali bo. 25 sekund bor, 25 sekund. Bo'ldi, yaxshi. Tashlanma, faqat tashlanma. Tashlanma. Biyak suring. Yo, yana oxirgi hujum. Oxirgi hujum ekan mana. Hali bor. Yana yordamga. Voy, молодцы. Yo, vaqt tugadi bolalar. Sharoitga qarab. Ya, sharoitga qarab. Chiqquncha. Qancha ketdi? Tashlamang, tashlamang. Voy, Qaranglar, oxirgi hujumlari. Bo'shashma, bo'shashma. Bo'ldi, время. Chiqquncha deylik aka. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi o'ldi. Oybek aka ustiga. Yopishmagan, yopishmasin. Voy, молодец. Bo'ldi, tugadi. Kim chiqadi? Fazilam. Fidaga keldi mana. Zashtaga o'ynasak, kirdiganda. Yo, chiroyli. Ha, tashlanib qo'yapsizlar, ha. Ash joyiga. Chotki. Tashlanmasanglar zo'r kontrol. Kontrol qilmasak bo'lmaydi. Yo, zonani kontrol qilinglar bo'ldi. Tashlanmanglar. Bitta qolib ketdinglar. Mana yerda shu joyda to'g'ri. Zo'r o'yin bo'ladi. Endi chunki qochadigan o'yinchi ikkita. Masalan, birga bir bilan o'tkazaveradi. Shuning uchun ham qolyapti orqaga. Bu pastlayotgan paytda yugurib kelayotgan o'yinchi ko'rib, to'g'ri turgan odam emas-da. Shu uchun aytyapman, to'g'ri turgan odamni oladi. Voy bila. Afsona. Yetishib qo'ydik. Iloji yo'q, Asal to'g'ri tushunsa. Agar bitta zaman qochsa, gol qochib ketadi. Qochayotgan ikkita bo'ldi. A o'shada o'sha ikkovi bo'ldi. Sanda u, Asal, sanda u. Tushunyapsanmi? Sanda u. San bilan o'ynayotgan farqi bor-ku. Hammasi zo'r. Chiroyli. Faqat og'och to'pda o'ynatish kerak, bo'ldi. Qo'ydi aka sal qisishib ketib qoladi, tushunyapsanmi? U yoqda elab qo'yadilar. Ha, o'sha. O'sha uchun ham bular qo'rqyapti-da, qolyapti. Ular yomon ketdi. Voh. Kesib tushdi-da. Kim deydi, bilmadim, yomon o'tkazgan tushdi. Ha, lekin Fazilga bergan pasimga bor-ku. Ya bila. Yengil kalla qo'ydi. Mana Asad Boki. Asad Boki mana. Bek aka men bilan ketuvdi-da. Ha, Вообще san bilan ketuvdi. Hamma Ha, ya udar o'yin bo'lyapti, chotka o'yin bo'ladi. Shuning uchun ham hech kim hech kimga gapirgan yo'q. Rosta to'g'ri tushunish kerak. Bizning qonunimiz unday tez emas. O'ta kuchli pas bo'ldi haqiqatdan. Tez emas, shuni bitta hisob kitobini ol. Shuning uchun ham san o'zing oldin. Boshqa iloji yo'q. Tushunammi? Jaska Hali ham birinchi guruh Nigora olibdi. Nigoralarmisizlar? Birinchi guruh nigoralari. Zo'rsan, zo'rsan Asad. Krasavchik, zo'r. Keldi Daler. Yaxshi. Voy. Tut qo'yaveramiz ustiga. Dahi kattaroq tez bo'ladi yo. Vadi. Uchinchi martasi o'tgan to'xtatolmadi-da. Faqat manbag'ing bilan. Manbag'ing bilan. Mana Ollis. Ollis. Qaytish kerak. Bitta bo'ldi, to'xtaydi. Sen boka faqat manbag'ingni ushlab olgansan, manbag'ing. Bilmayman, bag'ing bilan. Kim ekan u manbag'i bilan to'xtatadigan bilan bitta kasanaga. Sen qilaversan manbag'ingni. O'shani aytyapman-da, bu faqat mana shu. Asal aka tanka. Asal aka tanka. Aslan tepinla o'zi. O'tib ketgandan keyin. Normal, normal. Day, davom etamiz. 24 ta kirgansizlar, 3,5 minut o'ynab qo'ydinglar. Ya! Asadbek. Yo'q joydan gol yasash kerak. Turdi. Ya! Ya endi boshqa iloji ham yo'q. Ya endi iloji yo'q. Talab qilinadiganini qildi. Ya endi hay. Ortig'ini qiladi. Vaziyatga ya deysizki, kirib ketadi. Jaska boka juda aqlli o'ylaydi. Palada ham olib kamera. O'sha Jaskani IQ'siga bo'ladigan o'yinchi yo'q bularga. Jaskani IQ'si kuchli-ku, g'alati-g'alati paslar berib qo'yadi-ku. Buni IQ'sidagi o'yinchi yo'q bularga. Hali matematika o'qimagan yaxshi. Biologiya. Nega biologiyada? Biologiyada asosiy. Ya! Ya sikib qo'ydinglar aka. Vashshi. Daler pizdes. Billa. Pas beruvdi ancha paytda Sarvar aka. Tepuvdi. Yo'q, tushunmayapsizlar. Tepada bunday aylanib o'tib ketdi-ku. To'g'ri oldilar o'zlari. Ancha paytda bunday pas beruvdilar, oyoqda bunaqa o'tib ketib qoldi. Voy, yaxshi. Voy! Bo'ldi. Jaska kuch burish. Pas bermayapsizlar, to'g'risida. Ha, to'g'risi pas bermadi bular. Hujumga payt. Ya, og'och. Sen nima bunday? O'ttaga o'yna. Sen o'ttaga o'yna. Zapis bitdi. Ha, bu o'ynagan yo'q, tashqarida turibdi hozir. Aytmadi, nima o'yin o'ynamayapsan demadi. O'ynagan paytda faqat zashta tiqib qo'yapsizlar, o'sha aytyapman. Yo, chiqib kelaversan, bu biron zashta turib yuribdi. Chunki fazik chiqib ketyapti, nima qilsa qoladi. Shu Fazil akam baqa tiqish kerak. Fazil hech kim topdi, hech kim gapirgan. Fazilcha. Oldinga o'yinda. Nima qolsin nima yo'qmiz? Xohlagancha o'yna. Hamma xohlagancha o'ynayapti o'zi. Ya, endi pizza seks. Og'ash juda chiroyli o'ynayapti, mashda. Yo, og'ash o'tdagi yana ham foydaliroq o'ynaydi-da. Boshqa iloji yo'q-da. Kimni qo'yamiz? Ana, zashda. Fazil chiqib ketibdi oldinga. Fazil qani o'zi? Fazil zashda o'ynay. Bitta almashtirib olsin. Ya! Ana, ana, ana. Mayda-mayda qo'yapmiz. Boya qattiqroq bo'ldi. Keskinlik oshdi. Ma'mur aka qaytarmasa gol. Aytolmayman. Gol emas-ku. Gol, ikki gol. Ya, u tomonga o'tib ketib qoldi. Urmasang uradi. Gol, gol, gol. Yo'q, Vardan alla nima tepmadingiz? 30 minut bo'libdi.